mana Nexia so'ragan obunachilarimizga 1998-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir. Mana Nexia so'ragan obunachilarimizga 1998-yilda. Mana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan Gentra. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2007-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinasi. Variantiga ham bor. Boshdan qanchasini bersa? 20. Boshdan 20. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi pozitsiya Cobalt. Mana yana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimizga yana 2014-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt. Hozir yon taraflardan ko'rsatamiz mana. Mana Nexia so'ragan obunachilarimizga 1998-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir. Hop, motor soni stramler motorda. Detallarimiz ichki ustunovka qilingan. Sizlar ko'raman endi, internet chiqaman. Tamam, yana shunaqa. Mon taraflaridan ko'rinishlari. Hop, yumshoq balonlar taqilgan. 13lik diska balonlar 185 ga 23lik. Hop, salonni ko'rsak. Salon eshigi afshifkalari mana. Polik chuqur hammasi bor. Hop, audio tizimi bunaqasidan qo'yilgan. Hop. Tepaga kabellar kelgan. Ha, bu yerda rullarda ham mana kabellar o'rnatilgan. Probeg qancha bo'lgan? 348 000. Kilometr masofani bosib o'tgan. Orqasini ochib ko'rsak, boshqada orqada ham mana chuqur poliklari hammasi bor. Chunkasi yo'q. Orqasida metani bor. Pik zapas balonlar choklar toza turibdi. Aha. Aka kraskasi qanday ekan buni? Kraska. Polni qayta qilaymi? Qarg'ay. Aha. Narx qancha bo'layapti? 38 deb. 38 million narx bo'yicha. Variantiga ham bormi? Yo'q. Faqat narx bo'lsa kelsa bo'ladi. Angor tumanigami? Angor tumanidan qo'ymoqchi. Savdosi qanchagacha bo'lib qolgan? 31. 31 bo'ldi bermadingiz-a? 31 dan tepasi bilan kelsa bo'laveradi. Nomeringiz aytib qo'ying. 94 qoldi bular. 468 77 88. Mana Nexia so'ragan obunachilarimizga 1998-yilda ishlab chiqarilgan. 99mi bu? 98 emasmi? 99-yilda ekan. 99-yilda ishlab chiqarilgan. Soni stramlyor. Hop. Qarang, ko'rsangiz, shoqlar toza turibdi. Mashinada ikkovi ham zo'r turibdi. Propanda yuribdi. Propanda yuribdi. Yili necha buni? 99. Balonlarimiz yumshoq balonlar taqilgan, yangi ekan. Ha, 13likmi bu? 14. 14lik. Salonni ko'rsak, ha, salon prostoy ekan. Hop, poligimiz bor, chiqolimiz bor. Probeg 205 000 km masofani bosib o'tgan. Salonimizda qo'shimcha o'zgartirish yo'q. Sumkasi? Yo'q. Mana orqa eshigi afshikalari. Orqada ham polik chuqur hammasi bor, linoni ham qilingan. Orqasini ochib olsak. Ochiq. Mana propani, zapas balonlarim joyiga turibdi. Balon polik chuqur turibdi. Mana ichki tomonlari. Chirgan joyi. Chirgan. Kraskasi qanaqa? Kraska yana bor. 30% 40% bor. 30% 40% kraska bor. Narxi qancha qo'yasiz? Bu 37 deyapman. 37 million narx qo'yishyapti. Variantiga? Yo'q. Faqat narx bo'lsa kelsa bo'ladi. Nomeringizni ayting. 99. 99 kodi bilan? 013. 013. 63. 73. 74. Hech qayerda kamchiligi yo'q-da? Yo'q, tayyor haydaysiz. Tayyor. Hech qayerda kamchiligi yo'q. Mana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan Gentra. Mana yon taraflaridan ko'rinishlari. Hop, motorlarimiz mana. Akademiyalarimiz metanaga ustunovka qilingan. Hamma joyi toza turgan avtomashina. Hop, balonlarimiz yumshoq balonlar taqilgan. Mana nechilik? 15lik diska balonlar 195 ga 65. Salonimizni ko'rsak, salon eshigi afshikalari. Poligimiz bor, chuqur qilinmagan avtomashinaga. Xo'p, probeg qancha bo'lgan ekan? Probegini qarab o'tamiz hozir. Farlargacha bor. Tepada video registrator ham bor ekan. Qaramamiz mana. Probeg, xo'p, ko'cha o'zidamas ekan u.
Afsus, mecikarlar geçe bari iken bana mecikarlar görünüp durup da hafta makinede. Arkasını açıp olsak. Hop, hazır. Arkasını görürüz azizler. Arkada hemeni. Oliklerimiz var, çıkartalım ben yani. Hala yeni halde durup da. Yok, çünkü yok. Bana metanımız. Hani kuranın sizde bas balonlar joyiga turibdi damkarat balon kuluç hammasi o'zida. Narx qancha bo'lyapti ekan bunaga? Buni 90 million. 90 million narx qochyapti. Variantiga? Variantiga yo'q. Faqat naqdchisi kelsa bo'ladi. Savdosi qancha bo'lgan? 84 millionga berilmagan avtomashina. 84 dan o'sha kelsa bo'ladi. Denoda o'ziniki? Denoda o'ziniki mi? Ha, o'zimdan bor. Aha, o'zlarining nomida Denoda o'zining avtomashinasi. Nomeringizni aytib o'ring. Telefon 99 kodi bilan 771 98 36. Kraskasi toza edi? Toza, ikkita parogida bor. Ha, ikkita parogida bor, qolganda toza. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2007-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Donus 1.6 motorda. Xo'p, metallarimizgacha bor, choq qismlari toza turibdi, kraskasigacha toza deyishyapti. Akkumulyatorlarimiz yangi. Yon tarafdan ko'rinishi saka diskalar qo'yilgan. Xo'p, necha yillik bu diska balonlar? 15 yillik diska balonlar, 195-60. Salonimiz, salon eshik ochiqlari mexanik hammasi. Polik chol hammasigacha bor. Xo'p, richaglar almashtirilgan. Barlar bor. Xo'p, probelk. 55 ming. Aha, bo'ldi. Xo'p, Gentran rullar qo'yilgan ekan avtomashinaga. Salonimizda o'zgartirish yo'q. Tepada lyuklarimiz bor. Shunkamiz bor, shunka ham bor, polni. Xo'p, orqada mana polik chol hammasi bor orqada ham. Tepada ham mana ko'rib turibsizlar. Tepa qismlar ham bo'ldi. Tushmagan. Mana yon tarafni ko'rdingizmi? Narx qancha bo'lyapti bunaga? 48 million narx qo'ysa, variantiga bormi yo'qmi? Variantiga ham bor. Boshdan qanchasini bersa? 20. Siz telefonda olib turasiz. Boshdan 20. Nömeriniz aytib o'ring. 90lik. Yo'q. 90lik. 90 kodi bilan. 520. 521. 1991. 1991. Qayerda edi aka? Denoda o'zini? Termiz shahar avtomashinasi. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Ikkinchi pozitsiya Cobalt 1.5 motor. Umuman gaz qo'yilmagan, ha? Aha, yo siz olmayapti bu mashina olmayapti. Faqat benzinda yurilgan, akkumulyator holatlari hammasini ko'rib turamiz. Yon taraflardan mana ko'rinishlari Cobalt'ni. Mana saka diskalari bilan. Xo'p, balonimiz nechilik diska bu? 16 mingmi? Xo'p, radius 17lik. 17lik katta balonlarda qo'yilgan. Mana salon, ashkalarni ko'rib turamiz. Polchi holimiz hammasi bor avtomashinada 15 ming, 151 ming kilometr ekan. Hop, tepada manaki antradarlargacha bor avtomashina. Salonimizni ko'rib turibsiz. Qo'shimcha o'zgartirish yo'q. Orqaga ochadigan trapalar ham qo'yildi. Qaranganmi? Yo'q, chunki qilinmagan. Mana bu ham polik chiqol. Mana shu. Ketchin. Orqasida zapas balonlarigacha turibdi. Hamma joyi toza turgan avtomobil. Kraskasi qanday ekan? Kraskasi top toza, mana bu yerga sa pedal tekkan. Parokdami? Aha. Mayiga. Osha kimi? Narxini qancha qo'ydingiz? 80. 80 million narx qo'yishgan. Variantiga? Yo'q, variant yo'q. Faqat narx bo'lsa kelishsa bo'ladi. Savdosi bo'ldimi? Qanchagacha bermay qoldingiz? 76 bo'ldi. 76 bo'ldi, bermadingiz-a? 76 bo'lsa ham bera olasiz telefon qilasiz-da gapirsa. Aha. Nomeringizni aytib o'ring. Nomerni 99lik 094. 99lik 094. 1895. 1895.
Mana yana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt. Xo'p, o'zining motorlari, xo'p, metanmi? Propanmi? Propan, tabletka propan o'rnatilgan ekan. Propanga uncha yurmagan 2019 2019-yil qo'yilgan. O'zi yaqinda qo'yilgan. Mashinaga. Xo'p, balonlarimiz nechilik? 17-likmi? 17-lik diska balonlar qo'yilgan ekan avtomashinaga. Salonimizni ko'rsak, eshik avtomatlari mana. Xo'p, poli chiqon hammasi bor, avtomat korobka 4-chi pozitsiyami? Ha. 9000 mi? 90000 mi? 90000 ekan, 90000 km masofani bosib o'tgan ekan. Xo'p. Sen ko'rsatsak, orqa eshik avtomatlari, orqada ham poli chiqonimiz hammasi. Kraskalar qanday ekan endi? Bitta mana shu 10 kg petno 20 cm. Aha, 20 cm'li petnosi bor ekan. Mana tabletka. Propan. Zapaskasi bormi? Zapaskasi bor. Zapaskasi ham bor uyga. Qo'shib beriladi, ha? Aha, mana yontarlarni ko'rinishi. Narxi? 85 ya. 85 million narx qo'yishgan. Kelishtirib berishadi. Variantiga? Variantga 15 kunlarga kutamiz. Aha, 10-15 kun bo'lsa kutishga bor, ha? Nomerlar, telefon nomer? 90 kodi bilan 568 3016. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimizga yana 2014-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt. Hop, yon taraflardan ko'rsatamiz mana. Kraskasi qanaqa ekan bunaka? Kraskasi qanaqa ekan? Kraskasi opda. Yo, petnolari bormi yo'qmi? Yo, yo, umuman petnolari yo'q. Umuman petnolari yo'q. Toza kraskasi. Hop, metan o'rnatilgan, ha? Mana metanlari bor. Motorlar o'zining motorlari, yangi akkumulyatorlar. Zapaskalari hammasi bor joyida. Joyida. Probeg qancha bo'lgan? Probeg qancha bo'lgan? Nechi kilometr yurgan? 37. 37 ming. 37 ming kilometr yurgan. Hali ko'p yurmagan ekan undan. Ko'p yurmagan. Birinchi pozitsiya? Birinchi pozitsiya. Birinchi pozitsiyada avtomashina. Qo'shimcha o'zgartirish nima qilingan? Navoratlar qilinganmi yo'qmi salonda? Shu metan qo'yilgan bo'ldi. Ha, boshqa o'zgartirish yo'q, ha? Ha, narxini qancha qo'yasiz? 80. 80 million narx qo'yishgan. Variantiga? Variantiga. Kelishsa bo'ladimi yo'qmi? Kelishsa bo'ladi. Variantiga kelsa bo'ladi. Boshdan qanchalarini bersa? Yo, variantiga kelishsa bo'lmaydi. Yo, variantiga faqat narx bo'lsa, gaplashsa bo'ladi. Nomerlaringiz? 99 kodi bilan 135 6402. Denovdikimi? Sarosiyo. Sarosiyo tomonidan avtomobil.